Assalomu alaykum. Bugun sizlarga ozish uchun choy Slim Tea haqida ma'lumot beraman. 40 gram 20 ta paketchada bo'ladi. Samarali ozish uchun mo'ljallangan 100% tabiiy giyohlardan tarkib topgan choylar. Ortiqcha vazn olishni oldini oladi, hazmni yaxshilaydi, organizmda ortiqcha suyuqliklarni chiqarishga yordam beradi. Ochlik hissini ketkazadi, quvvat beradi. Qo'llanilishi: mahsulot haqida. Tanakli himoni ishlab chiqaruvchisidan olingan Slim Tea bu ovqat hazm qilish jarayonini normallashtirishda yordam beradi va natijada ortiqcha vaznni kamaytirishga yordam beradigan samarali vositadir. Ushbu choy tarkibida barcha tarkibiy qismlari tanaga foydali ta'sir ko'rsatadi. Shu jumladan, yalpiz, uning ta'mi va xushbo'yligi ochlikni ketkazadi va ishtahani kamaytiradi. Bu suyuqlikni haydashga ta'siriga ega, ortiqcha suyuqlikni chiqarib tashlaydi. Bu yengil tinchlantiruvchi vosita sifatida ishlaydi. Bu siz qattiq parhezga rioya qilganingizda kerakli vitaminlarni cheklashingiz oqibatida stressga sabab bo'lishi mumkin. Tabiiy giyoh esa asablarni tinchlantiradi va hissiy stressni yengillashtiradi. Arpa bodiyon ovqat hazm qilishni faollashtiradi, ichak metabolizmasini tezlashtiradi, shiradi, yengil laktativ vazifasini bajaradi va ichak muntazam tozalanishida yordam beradi. Sena ichaklarni yumshoq va samarali ravishda tozalaydi, ortiqcha suyuqlikni chiqarib tashlaydi. Shuningdek, tanani toksinlar va zararli moddalardan tozalashga yordam beradi. Slim choyi nafaqat vazn yo'qotish, balki tonik va profilaktik sifatida ham qo'llanilsa bo'ladi. Uning tetiklashtiruvchi ozgina achchiq ta'mi sizning dietangizga sharqona lazzatini boyitadi. Qo'llanishi mumkin bo'lmagan holatlar mavjud, ya'ni o'tkir ichak kasalliklari, strangulyashtirilgan chuqur, appendicit, oshqozon, ichak va bachadondan qon ketishi mumkin bo'lgan bemorlar. Ingredientlari individual allergiyasi mavjud bo'lganlar. 6 yoshga to'lmagan bolalar ehtiyotkorlik bilan foydalanganlar ma'qul. Homiladorlik paytida va qorin bo'shlig'ida operatsiyadan keyin ham ehtiyotkorlik bilan foydalangan ma'qul. Ushbu mahsulotimizni mana bu saytidan yoki 95 kodli 177-00-05 telefon raqamlari orqali topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali boshqa tabiiy mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.